Assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar bilan Steve bilan Dream. Давай. Sizlar bilan Steve va Dream va men bugun mana bu dabba bilan hazillashdim. Bunisini uchirib. Давай, moda bo'ldi-da. Да. Voh, domimga ham keldim. Assalomu alaykum. Siz kim bo'lasiz? Bu kimning domi? Bu mening domim. Olasizmi? Yo'q, yo'q, olmayman deb o'ldirasiz. Yo'q, olmayman. Voy, блядь. Siz nimaga meni uryapsiz? Iye. She. Endi bu mening domim deysan. Endi bu mening domim. Ah, sen firibgarni hali anam hali sen firibgardan o'ch olaman. Apris. Hozir gaplashamiz sen bilan, urushamiz u birga. Meni o'ldiradi. Ketdik, do'stlar, buni o'ldirishimiz kerak. Bu dabba bilan. Meni domimga xo'jayinchilik qo'lyapti. Voy, блядь. Shu ham naqadarmi, блядь. What the fuck? Man buni o'tolmadim ku. Voy, apris, meni domimga kelib tushasan, meni o'ldirasan. Voy, yaramas, domimdan chiq. Basharangni yoraman. Dabba bilan bu mening domim, mana. Ana, o'qinglar. Domlarning egasi Dream. Men mana shu Dream. Uy, opang. Ma. Voy. Endi qattiq ish tutamiz shekilli, do'stlar. Bo'pti, bo'pti, bo'pti. Endi o'ta qattiq ish tutamiz bu bilan. Hozir sen mening yoningga kelib, seni o'ldiraman. Ishonasanmi shu gapingga? Dabba блядь. Sen bilan hozir gaplashamiz. Mana, do'stlar, u aniq o'ladi. Tinniq o'ladi. O'lmas, o'ldirmasdan qo'ymayman. Aniq o'ldiraman dabbani. Mana endi naqalarimni olaman. Mana, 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 mana o'ta kerak o'zimga ham. Давай, do'stlar, bu hali hammasi emas. Bu o'lish hech gap emas meni. Hali men uni yaramasdan domimni qaytarib olaman. Apris. Oldin men birinchi bo'lib mana buni bundan olaman. Do'stlar, bunga mana shu kerak bo'ldi. Chunki u dabbani o'ldirish uchun. Давай. Voy, yoningga ketyapman. Qarama. O'yiningga qarab o'lib qolasan hozir. Ko'ryapsanmi? Mayli, do'stlar, mana shu dabbani o'ldiramiz. Hali bundan Ivan alam qasos olaman. Qasos olaman. Men pestga tushib ketib qoldim. Men pestga tushib ketib qoldim. Blok qo'y tagingga. Izlash. Ma. Ma. Ko'timsiz. Yaramas. Domimni tezroq chiqmasang, aniq o'ldiraman. O'lishni istamasang chiq. Izlash. Mana qo'lda dedam bergan. Bunday sakrab, mana bunday qil. Sakrab. Ish. Pastga qara. Chiqaver endi. Hay, yaramas. Hay. Meni ko'rmayapsanmi? Qayerdaman? Qayerdaman? Ko'chadaman. Domlarimdan tepasiga chiqib qaytarib olaman. Meni ko'rmayapsanmi, ey? Fing. Qo'limga qara. Bu yerga tushsang o'lasan lekin. Qanday qilib chiqamiz endi? Blokka ulashimiz kerak. 3 blok kerak menga. Ye. Tushib ketdim. Zombi kelyapti, qoch. Mayli, yordam beramiz. Shu yerga ikkitasi odam olib keldida. Senga yordam beryapman, dabba. Bitta bolani shu otasi siyib yuborib, endi tutmay qolgandirdir. Shu kelishlargacha siyib jiqi jiqi bo'lib. Ma. Nima? Meni ko'rmayapsan? Bitta bola aytyapti, ya'ni Давай, давай, ketaman zabolla. Давай. Dadamdan sasi Ikki dunyoda. yo'q. Ko'ramiz. Navbat kelgancha hali chos. Ketdim, domimni qaytarib olaman. Meni o'ldirmasang, domingdan ayrilasan. Kelgan ekan, qaytib nimasi qayda, nimasi qayda? Bittasi Buni kuyib olamiz. Aslahalar juda ham kerak bo'ladi. Otani o'shaga toshlanib bermashtirib, o'ziga Meni ko'ryapsanmi? sidini nimaga Biz qayerdasan sen? o'shanda Aniq shu yerda. Shungacha Arvoh ketyapti oldinga. Voy bila. Oldinga arvoh ketyapti bola. Shu mana ekan. Давай, hozir sen bilan gaplashamiz. Yuh! Yapali. Och endi qo'rqoq. O'zimga kirka yasab olmasam, ismimni boshqa qo'yaman. Bersakni qayerga qo'ygandim? Oh, mana. Faqat menga yog'och kerak. Paqir. Qochor ketdim. Endi domimni qaytarib oldim men. Hech qachon endi domimni ola olmaysan. Ana bu yerda sakraymiz. Ana. Erobot. Qarang, do'stlar, shot qo'yib olaman. Chaq endi qo'rqoq. Keling. Qaydaligimni bilmaysiz. Qayda? Ha, juda bilmayman. Mana shu nima? Erobot. Har balongni oldim, bo'ldi, yeding. Yeganing tan ol. Hozir tirilasan-ku baribir. Qo'rqoq hali qayerdasan? Hamma narsa bo'pti, kel. Faqat domimni olib qo'yganingga asabim buzildi. Domimni olib qo'yganingga. Tushunding, a? Hamma narsani qaytarib beraymi yo yuraverasanmi? Keyin bering. Aha. To'xta, yoningga ketyapman, qaytaraman. Faqat uyingga kirib. Meni ko'ryapsanmi? Men shunday ko'rinmasman. Qo'rqoq qayerdasan? Burada zo'r pishibdi, qiymada g'ashi zo'r. Uyingdaman men. 200 minglik go'sht olib Kel, o'q beraman, hazillashganim yo'q. Yelmasam kerak. Kiryapti. Ye? O'zingni mol qalay bilyapti. Qalangga o'tib ketding o'zing. Ye, haligi qalamiz. Qarang va do'stlar, kanalga obuna va like bosing. O'zim yuzimni ko'rsata olmayapman, kechirasizlar va mana shu kanalga obuna va like bosing. Iltimos, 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 iltimos. Obuna va like. Qon bo'lsa like va obuna. Hozir shu qalaga boraman va buning yana bitta video olishimiz mumkin. Yangi video, xayr.